Assalomu alaykum. Меня зовут Рахим. И сейчас частный дом. Это дом моего отца. У моего отца уже 4-е поколение вот это вышивками. Он сам вышивает Сюзанны. Его учитель, его бабушка. Mana bu mishlari. Dadam aytishlaricha buni 15 yilda tikkan ekanlar bu. Chunki buni o'zlari chizib, o'sha vaqt farzand 10 ta 15 ta bergani qiyin. Misol uchun bir kun tikib bilgan bo'lsalar, bir kun bermagan. Ip juda qimmat bo'lgan. Qachon ipak qilinsa o'sha vaqt ip olib, ozroq tikilgan. Buni oldin faqat o'zlari uchun hobbi sifatida ishlaganlar. Sotish narsa bermagan. Birinchi mana madrasada rekonimiz bor edi, kichikroq. Tikib o'tirgan hillari akamga o'qishga kirgan edi, kontraktga. Birinchi institutlar qimmat edi-yu. Keyin o'zi misol chet ellik britaniyalik mehmonlar kelib, tugamagan ishlarni, shishingni menga berasanmi? Dadam biror marta sotmaganlar, unas bilmaganlar, men narxini ham bilmayman. Biza o'zimiz tugamagan deganlar, "Yo, men shuni sotib olmoqchiman" degan. Kelib, "Men bilmayman, o'zing bir narsa ber, mayli olib ketir." Nima qilgan, qiziqqani uchun deganlarga pul bergan, o'shaning o'ziga ham kontrakt chiqqan, o'sha yerda xaladellik, tezor narsalar olib keting edi. Hammasi pashta bir xil rang ekan. Bir xilda, to'g'ri. Shundan keyin sekin-sekin boshlanib ketgan. O'zi asosan biz do'konda uyda qilishimizning ham sababi mana shu mehmonlar kelib, asosan possolstvo mehmonlar kelib, uyingda nima qilgin? O'tiraylik, uyingda tikaylik, misol uchun ovqat qil. Xo'p, uy desa bo'tga olib kelasizlarmi-ki, uyingizga olib borasizmi? Boshqa. Mana shu uy, biz yuqorida yashaymiz biz. Ha, okey. Bu uy bu, hech qanaqa nima emas. Keyin aytishni yashagan, bozorda ishlagan bilmadim, juda xarob edi ahvoli. Va tashlab ketdi, keyin bir 2000 pandemiyadan oldin kelgan edi. O'zi ham xursand bo'lib ketdi. Ko'rib. Ha. Chunki bunaqa emas edi-da, ko'pchilik ahvol. Yiqiladigan bu yana 100 yildan oshgan. Mana jas saqlab qolganmiz. Shuni iloj boricha. Shogirdlar bor. Faqat O'zbekistondan emas, chetdan kelib juda ham ko'p o'rganib ketadiganlar. Chet davlatlardan kelib, keyin rasmlarni uzatadi ular bizga. O'zi uchun beraveramiz, tugatib, narsa qilib, rasmini yo internetdan ko'rsatib, telefon qilib, yostiqcha kichikroq tugatib qo'yadi. Mana bu rang emasmi indigo? Shu ham olinadi, nimadir qo'shilgan, 100% emas. O'zi qisqa nima bo'lsa, 3 kunlik tur bo'lsa, Buxoro ichiga taxminan. Har kuni 2 soatini ayirib, ko'pincha Angliya, Amerikadan, Ispaniyadan shu tikuvchilik sohasiga shug'ullangan Italiyadan kelib, 2 soat vaqt bilan kelishib o'rganib ketishadi ular. So, Misol mobaynida.